Assalomu alaykum, Londondagi BBC studiyasida men Rustam Qobil. Bugungi mavzumiz mana bir necha kunki Stokgolm shahrida o'tayotgan mahkama. U yerda demak Shvetsiyadagi eng yirik telekom shirkatlaridan biri bo'lmish sobiq Telia Sonera yoki hozirgi Telia shirkatining 3 nafar yuqori martabali sobiq mulozimi ustidan mahkama jarayoni kechmoqda. Bu shaxslar demak O'zbekistonda 2007-2010 yillari marhum prezident Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova va unga daxil bo'lgan shaxslarga yirik miqdorda pora berganlikda ayblanishmoqda. Ushbu mahkama jarayonini bir necha kundan beri demak Ozodlik radiosining jurnalisti Zamira Shukur kuzatmoqda. Zamira, demak mana mahkamaga tortilgan 3 kishiga ularga aynan qanday ayblar qo'yilmoqda va ular qanday amallarda bo'lishgan sobiq Telia Sonera shirkatida? Rustam, demak Shvetsiyada 4-6 sentyabr kunlari mana 3 kundan beri davom etayotgan mahkama jarayonida sudlanuvchilar kursisida o'tirganlar mana shu siz aytgandek dunyodagi Yevropadagi eng yirik telekommunikatsiya shirkatining eng birinchi raqamli sobiq rahbari ya'ni bosh ijroiya direktoring ikkinchisi CEO Lars Nyberg bo'ladi. Bu odam 2007 yil sentyabridan 2013 yilga qadar mana shu kompaniyaning birinchi raqamli rahbari bo'lgan. Ikkinchi sudlanuvchi bu shirkatning o'sha Telia Sonera'ning 2007 yilda Yevrosiyo bo'yicha prezidenti bo'lgan Tera Kivisari, uchinchisi esa shirkatning Yevrosiyo bo'yicha huquqiy maslahatchisi asosiy yuristi bo'lgan Uli Tuivalardir. Bular nihoyatda yuqori darajali rahbarlar. Ularga 5 punkt bo'yicha O'zbekiston bozoriga kirish uchun, telekommunikatsiya sektoriga kirish uchun o'sha paytdagi prezidentning to'ng'ich qizi O'zbekistonda rasmiy amallaridan ko'ra norasmiy, demak, vakolatlari qariyb cheklanmagan bo'lgan Gulnora Karimovaga 400 millionga yaqin AQSh dollari miqdorida pora berganlik aybi qo'yilmoqda. 5 punkt bo'yicha mana shu pora berishda ayblanmoqda buchalar. Demak, 400 million dollarga yaqin mablag' haqida gap ketmoqda, ya'ni pora haqida gap ketmoqda. Umuman, bular hozir jarayonda qanchalik dalillanmoqda yoki qanchalik isbotini topmoqda deyish mumkin? Rustam, mana shu 3 kunlik mahkama majlisining 1.5 kuni faqatgina ayblov xulosasini taqdim etishga, so'ngra esa ayblov xulosasiga asos bo'lgan fakt va dalillarni birma-bir taqdim etish uchun o'sha Shvetsiya bosh prokuraturasining korrupsiyaga qarshi kurash boshqarmasi rahbari bu ishni 6 yil davomida tergov qilgan Gunnar Stetlerga berildi. Bir jurnalist sifatida aytishim mumkinki, mana shu prokuratura keltirgan dalillar jiddiy. Ular mana shu ayblanuvchilarning o'z oralarida elektron pochta orqali yozishmalarini birinchi navbatda o'z ichiga oladi. Ikkinchidan esa eng asosiy ayblov mana shu Shvetsariya banklariga o'tkazilgan pullar, tranzaksiyalardir. U 5 tranzaksiya bo'yicha, demak, 5 punktda ayblanayotgan bo'lsa, mana shu 5 tranzaksiyaning haqiqiy tasdiq dalillari turibdi. Demak, prokuror Gunnar Stetler 5 tranzaksiya jami qimmati 400 millionga yaqin bo'lgan mana shu 5 tranzaksiyaning pora ekanini aslida o'sha O'zbekiston bozoriga kirish uchun Gulnora Karimovaga unga tegishli bo'lgan ta'kidlan shirkati orqali berilgan pora ekanini ta'kidlamoqda. Dalil va hujjatlar nazarimda ancha jiddiy va yetarli. Rustam, avvallari bu haqda xabarlar chiqqanda bevosita Gulnora Karimovaning o'z imzosi bo'lmaganligi yoki unga tegishli bo'lgan hisoblarga tushmaganligi haqida aytilgan edi. Mana hozir qanday bevosita bog'lashmoqda aynan Gulnora Karimovaga? Mana shu sud jarayonida taqdim etilgan taqdimotida, hujjatlar taqdimotida prokuror bir infografikani ko'rsatdi hammaga. Demak, bu tasavvur qiling, tinglovchilarimiz ham tasavvur qilishi mumkin, 3 alohida iceberg. Uning tepasida 3 xil rangda, 3 xil emblema, logolar bilan 3 shirkat turibdi. Birinchisi MTS, ikkinchisi Wimpelcom, adashmasam Beeline brendi ostida O'zbekistonda ish yuritadi, uchinchisi esa Telia Sonera'ning O'zbekistondagi o'sha Ucell brendi ostidagi filiali. Uchalasi 3 xil nomda, 3 xil, demak, go'yoki Rossiyadan, Gollandiyadan va Shvetsiyadan kirib borgan shirkatlar. Ular bilan kelishuv imzolagan O'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligi emas yoki qandaydir davlat idorasi emas, balki MTS bilan 2004 yilda Swisscom Limited imzolayapti kelishuvni chastotalar bo'yicha, litsenziyalar bo'yicha. Wimpelcom va Telia Sonera bilan Gibraltarda ro'yxatdan o'tgan ta'kidlanish shirkati imzolayapti. Shvetsariya bankida saqlangan, demak, nihoyatda qimmati baland bo'lgan hujjatlarga ko'ra
تاکلان شرکت دخان فیستور لیمیتد شرکت دخان رستم مدومارف که گینت عراقی نامه یا آچه بیانه بلن اولار یازگین تل خطلرگی کوره بیت ده شخصگی گلناره کریمه یه دکشت بولگین منش شویتری بانک ده سخلگین қымматлы тілхатларда Гаяна Аракян ва Рустам Мадумаровлар бу ширкатлар уларнинг акциялари уларга тегишли бўлган барча бойликлар ягона шахс Гулнора Каримовага тегишли эканини ўша қасамёт остида деймизми нотариус олдидами тегишли давлат идоралари олдида ёзиб тасдиқлаб берган. Рустам, демак кўринадики буларнинг ҳаммаси бориб ягона шахс Гулнора Каримовага тақаллади. Ayni paytda mana mahkamada aytib o'tilayotgan ismlar Avakyan, Madumarov va xususan Gulnora Karimovalar demak hozir ishonilishicha O'zbekistonda jazo chorasini o'tashmoqda. Bularni mahkamaga tortish borasida qandaydir so'roqqa tutish borasida xabarlar chiqmoqda. Bular demak qanday usulda amalga oshirilmoqchi, ya'ni borishmoqchimi yoki chaqirishmoqchimi, ya'ni bu borada biror tafsilotlar bormi Zamira? Hakamning aytishicha ayni protsedura amalga oshirilgan. Advokatlar sud davomida mana shu 14-dekabrga qadar davom etishi kutilayotgan sud jarayonida Gulnora Karimovaning Gayana Avakyan, Rustam Madumarov, Xolibekov Behzod Ahmedovning sudda bevosita yoki video link orqali so'roq javob qilinishini ta'minlashni so'rab sudga murojaat qilgan. Hozircha lekin bu so'rovning qanchalik amalga oshirilmasligi O'zbekiston tomonining ruxsatiga bog'liq. Uch shaxs misolida zotan Behzod Ahmedov Rossiyada yashamoqda. Rossiya huquq idoralari bilan adashmasam rasmiy so'rovlar yuborilgan. O'zbekiston tomoni hozircha bunday so'rovning olinmagani, olingan taqdirda unga xalqaro protsedurada ko'zda tutilgan tarzda javob qaytarilishini bildirmoqda. Mana siz oldinroq demak O'zbekistonning hozirgi bosh vaziri Abdulla Orif bilan ham mahkama vakillari muloqot qilish istagida ekanligi haqida aytgandingiz. Chunki Abdulla Orifov o'sha paytlarda O'zbekiston telekommunikatsiya sohasidagi eng yirik amaldor bo'lgan. Bu borada qanday yangiliklar bor? Ya'ni ular haqiqatan ham O'zbekiston bosh vaziriga qanday xat yoki talabnoma jo'natishganmi va umuman qaysi masalada O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Orif bilan muloqot qilishmoqchi? Mana shu sudga tortilayotgan jarayon pora berish jarayoni 2007-2010 yillar davomida Abdulla Orifov aynan O'zbekiston telekommunikatsiya sektori uchun eng yuqori vakolatga ega bo'lgan shaxs bo'lgan vitse-premyer bosh vazirning telekommunikatsiya sohasidagi o'rinbosari va aloqa va axborotlashtirish agentligining rahbari bo'lgan Gayana Avakyanga qarashli ta'kidlanishi katta Telia Sonera bilan aynan Abdulla Orifov mana shu agentlik rahbari bo'lgan paytda imzolangan chastota va litsenziyalarni o'sha davlat nomidan imzolash aynan Abdulla Orifov qo'lidan o'tgan. Lekin uch kun davomida sudda rasman Abdulla Orifovni so'roq qilish haqida so'rov berilganini eshitganim yo'q. Bu gapni menga ya'ni ozodlik muxbiriga shu tanaffus paytida sudlanuvchilarning advokatlari bizga bergan intervyularida, o'sha ozodlikka bergan intervyularida aytdilar. Ularning aytishicha Abdulla Orifov bu jarayonga aniqlik kiritishi mumkin bo'lgan eng asosiy, hatto Gulnora Karimovadan ko'ra ham muhimroq shaxs hisoblanadi. Shuning uchun ular ana shunday niyatlari borligini Abdulla Orifov bilan xohlasa Toshkentda, xohlasa Shvetsiyada, xohlasa video link orqali intervyu qilish, ya'ni bu so'roq javob ko'rsatma berish haqida gap ketmayapti, bir intervyu qilish niyatlari borligini bildirdilar. Hatto ular ozodlikka hazillashib, agar Abdulla Orifov sizlarni eshitib, kelinglar gaplashamiz desa, biz ertaga yo'q uchib boramiz degan gapni aytishdi. Lekin men hozircha Abdulla Orifovni video link orqali mana shu sudda so'roq javob qilinishini, intervyu olinishini rasmiy dasturda ko'rganim yo'q. Rasmiy dasturda O'zbekiston bosh prokuraturasining uyushgan jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi kurash boshqarmasi rahbarining intervyu qilinish ehtimoli mavjud. Lekin bu intervyu bo'ladimi yo'qmi bunisi ham hozircha ozodlikka borolmayman. Zamira, umuman O'zbekiston hukumati va rasmiy vakillari bilan hozir bu mahkama jarayoni o'rtasida qandaydir muloqot yo hamkorlik bormi va u qanday kechmoqda agar bo'lsa? Bilishimcha boya aytib o'tganimdek mana shu hakam bugun O'zbekiston Adliya vazirligiga mana shu advokatlarning so'rovlari prokurorning so'rovi inobatga olingan holda shunday so'rov yuborilgan ammo javob kelmaganini bildirdi.
Ozodlik bilan suhbatda Gulnar Stetler O'zbekiston Bosh prokuraturasining mana shu hokimiyat almashganidan keyin Shavkat Mirziyoyev kelganidan keyingi hamkorligini ijobiy baholashini bildirdi. Lekin ayni paytda u bizga Ozodlikka bergan intervyusida men bu hamkorlikning yanada yaxshiroq bo'lishini istagan bo'lardim. Shunga umid qilayapman dedi. Nimani nazarda tutyapsiz? Yaxshiroq bo'lishini aytar ekansiz deganimizda u kulib qo'ya qoldi. Buni hozircha aytmayman dedi. Lekin umumiyatla Gulnar Stetler O'zbekiston Bosh prokuraturasining shu ishdagi ishtiroki hamkorligini ijobiy, hozirgi hamkorlikni ijobiy baholadi, ammo tafsilotlarga aniqlik kiritmadi ustam. Zamira, mana shu qadar ulkan shirkatning yirik sobiq rahbarlari bugun mahkamaga tortilmoqdalar. Demak, o'zlarini himoya qilishga joy topa olmay qolishmoqda. Ya'ni siz o'zingiz nimalarni his qilyapsiz? Mahkamani kuzatyapsiz, bir paytlar juda qudratli bo'lgan shaxslarning, demak, bugun mahkama oldida, odil mahkama oldida javob berishga intilayotganlarini. Mana shu Shvetsiyani jumbushga solgan va xalqaro maydonda jiddiy bir kuzatilayotgan va mana 1 milliard dollarlik jarimaga olib kelgan mana shu jarayonni bir mustaqil jamiyatning, mustaqil matbuotning tantanasi deb hisoblagan bo'lardim. Bilasiz, bu mashmasha, bu janjal, korrupsiya janjali Belia Soneraning o'zbek bozoriga kirish uchun Gulnora Karimovaga mana shu yuzlab million dollar pora berganini birinchi bo'lib Shvetsiya surishtiruv jurnalistlari e'lon qildi. O'sha 2012 yil 19 sentyabr kuni Telia Sonera va o'zbek ishi deb nomlangan hujjatli filmni namoyish qilishdi. Mana shu film turkisida jurnalistlarning surishtiruv oqibatida prokuratura jinoyat ishi ochishga majbur bo'ldi. Buni ochmaslikni iloji yo'q edi. Zotan qo'yilgan ayblar taxminiy pul miqdori nihoyatda ulkan edi. Demak, mana shu siz aytgandek nihoyatda qudratli shirkatning nihoyatda qudratli rahbarlarining bugun sudlanuvchilar kursisida bir ojizgina bo'lib o'tirishi bu erkin jamiyatning, erkin matbuotning va erkin sud tizimi, adliya tizimining o'ziga xos bir tantanasi deyish mumkin. Hukm nima bo'lishligidan qat'iy nazar. Hozirgi mahkamada e'lon qilingan ayblovlar isbotini topgudik bo'lsa, demak, bu 3 nafar sobiq mulozimni qanday jazo kutmoqda? Prokuror bilan jazo qanaqa bo'ladi, nima so'rayapsiz degan savolga javob izladik. Gulnar Stetlerning ozodlikka aytishicha buni jarayon davomida kuzatamiz, ammo ayni paytda u aytdiki, agar beshala ayb bo'yicha, men qo'yayotgan beshala ayb bo'yicha hakamlar bu sudlanuvchilarni aybdor deb topsa, Shvetsiya qonunchiligiga ko'ra ular 8 yilgacha qamoq jazosiga hukm etilishi mumkin degan ma'lumotni berdi. Ammo ayni paytda bilasiz, prokurorning aytgani hali bu sud muhrlab bergan hukm emas, sud berdi. Hakamlar mutlaq mustaqil, ular o'sha keltirilgan guvohlarni eshitishadi, dalil isbotlarni taroziga solishadi, ana undan keyin hakam hukm chiqaradi. Shuning uchun hozircha biz aniq bir qanday jazo kutayotganini, qanday jazo berilishini bilmaymiz, lekin minimum 6 oydan maksimum 8 yilgacha qamoq jazosi kutayotgan bo'lishi mumkin. Mahkamaning keyingi bosqichida hozir nimalar kutilyapti? Mahkama demak 19 dekabrgacha davom etadi. Keyingi hafta, mana aytib o'tganimdek, prokuror uchala sudlanuvchiga 5 punkt bo'yicha pora berish aybini qo'ymoqda. Demak, endi har bir sud majlisida prokuror har bir punkt bo'yicha bunday ayb qo'yilishiga asos bo'lgan faktlarni yana taqdim etadi. Ayni paytda advokatlar har bir punkt bo'yicha o'z e'tirozlarini bildiradi, hakamlar ularni savol-javob qiladi. Bu jarayondan keyin guvohlarning ko'rsatma berishi boshlanadi. Guvohlarning aksar qismi mana shu jarayonda 2007 yil fevrali mart oyida muzokara jarayonida qatnashgan Fintur Holdingsning sobiq rahbarlari, ularning aksariyati turkiyaliklar. Demak, ularning sudda ko'rsatmalari tinglanadi, ikkala tomon ularga savol beradi, javobini oladi. Ana undan keyin imkon bo'lsa, O'zbekiston tomoni rasman ruxsat bersa, O'zbekistonda qamoq jazosini o'tayotganga yana Arakan so'roq javob qilinishi mumkin, balki Gulnora Karimova so'roq javob qilinishi mumkin. Ayni paytda O'zbekiston Bosh prokuraturasi rasmiysi bu yerdagi advokat va prokuror savollariga javob berishi mumkin. Keyin tomonlar o'z yakuniy xulosalarini taqdim etadi. Ana undan keyin hakam qandaydir bir tanaffusdan keyin, 2 oylik tanaffusdan keyin kelasi yil yanvar yoki Demak, Stokgolm shahridan Zamira Shukur bilan suhbatimizni tingladingiz. Zamira, katta rahmat, salomat bo'ling. Sizga ham.